Alo. Okey, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yaxşı mısınız? Sağolun, yaxşı mı? Allah şükür. Min bar huzur hocam. Keç bu kendi bezi takıldım. Geyim ama, geyim ama, Hazır, geyim sizde ama. günler yapmamda aludum numarızı. Ha. Ben bir maslahat ben telefonu kuvvetliyordum hocam. Koronavirüs bu kendi bilen kontakta buluyordum değil mi? Biz Aha. maşinamda oturup, ben işte abarıp koyan cayım bu geniydi. Tak. Bu nerede 4-5 gün bu geniydi. Keçe Tak. ertelepten uzun kuçsuz lan sıkıldım. Hı Yaz günü hı. boyunlarımda ağrı başlandı. Bugünden belimde ağrı başlandı. Pazvan uçlularımla koşup. Hı. Lekin ağzım sal tahri bo'lgandek bo'ldi. Lekin 4-5 gundan beri amoksitilin bilan annaferon ichib yuruvdim o'zi shundoq ham. Prosta profilaktika o'zimni. Konditsioner, cho'milish, Mana shunaqa qilib gaz bo'lgan aka. Tillab turib bo'lganmi? konditsionerga kirib yuruvdim ha. O'shaniki. Anafiron ichmang, vladimir, hech narsa ichmang, immunitet turib tashlaysizlar. Aha. Hech narsa ichmang, bosib bosib mineralka biz gazi iching, Hı. temperaturada. Hı. Aktiv hayot bo'lsin, yuring, движение qiling, dixatini gimnastikalar qiling. Aha. Yaxshi kam kamdan tez tez yaxshi ovqat yeng. Hı. Shu agar ichaman desangiz vitamin D ichishingiz mumkin. 5000 yeniltadan bir mahal vitamin D ichishingiz mumkin. Vitamin D. Aha. I sink aptekalarda sotadi. Aha. Shu ikkitasini ichsangiz profilaktika bo'ladi. Ko'p suyunib ichish, gimnastika bilan shug'ullanish, yaxshi ovqatlanish gimnastika bo'ladi. O'ylamanglar shu koronavirus prosta bo'lib ketdida, hatto grippdan ham slabiy narsa bu. Odamlar mazasi bo'lmay, больницаga tushayotgan, o'layotgan hammasi shu boshidan har xil dorilarni olib tashlab, immunitet turib tashlayaptida, pnevmoniyadan ketib qolyapti. Pnevmoniya bakteriyani tushunasizmi? Organizm o'zida bor bakteriyalar o'zi qo'zg'atuvchi bo'ladi. Saprofit degani u kerak narsada, organizmda hamma organizmda bakteriya bor, kerak narsa o'ziga. Lekin immunitet tushib ketgandan keyin ular o'zi qo'zg'ashni boshlaydi, organizm yemirishni boshlaydi. O'sha hisobiga pnevmoniya bo'ladi. Umuman immunitet tushirmanglar, наоборот, sport bilan, suyunib ichish bilan, yaxshi asab bilan o'ynab kulib boshqa qilib o'tkazish kerak. Lekin hamma choralarni ko'rish kerak. Kontakt masalasi, hali kutilmagan joyga bormaslik, qo'lni toza tutish, cho'milish, shamollab qolmaslik, muzdan ehtiyot bo'linglar, muzda juda yaxshi emas. Rosa bosib ichuvdim terlab kansanilik kirdim lekin tan olaman hokim mashinada O'shaniki, ham. o'shaniki, o'shaniki. Prosta местный suring nimadir, Daloremmi, fenolgolmi, magi bor. Местный suring, agarja bezovta qilsa, kansanilik og'riq kuchli bo'ladi. Ja og'riq bezovta qilsa, yo ibuklin, yo paratsetamol ichishingiz mumkin. Atak boshqa hech narsa kerak emas. Mabodo endi kontaktda bo'lgansiz, ko'pincha 6-7 kunlardan boshlab klinika boshlanyapti. Loqatli bo'shashish, terlash, ichi buzilishi, tamri buzilishi, hid sezishi buzilishi bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qiling. Unda уже boshqa chora bo'ladi. Lekin hozir mana bugundan boshlab yo ertalabdan boshlab vitamin D bilan sink topib iching instruksiyasi bo'yicha. Bosib suyulini iching, bosib bosib suyulini iching, qon tomirlari kengayadi, qonlanish yaxshilanadi, immunitet ko'tariladi, kayfiyatni yaxshilab yurish kerak. Endi erkak kishi ko'chaga ko'p chiqadi, tirichilik deydi, boshqa deydi, oshna og'ayni uni tushunamiz, lekin ehtiyot choralari kerak, deb ham uyga kelasiz qaytib. Ha, uyda ham homilador singlim bilan ayolim bor edi. Ularni ham hozir tomog'i sal og'rib, isitma bo'pti ozgina bugun 37,5 chiqyapti ularda ham. Hammasi muzdaydan, muzdaydan u kontaktda bo'lmagan bo'lsa, boshqa bo'lmasa oson emas. O'zidan o'zi koronavirusga yuqib ketmaydi unaqa. Eng asosiy simptomi сразу ich buzilyapti, suvatdi ich. Keyin hid sezish buzilyapti, tan bilish, maza bilish buzilyapti, bo'shashish, kirlashishga o'xshagan narsalar bilan boshlanadi. Сразу tomoq og'rig'idan boshlanmaydi. Keyin singizga ham nimalarga ayolingizga ham yuting tomog'ini furatsilinda chayishsin ramashka furatsilin tomog'ini damadam har soat har ikki soatda chayishsin muzdaydan voz kechib yuboringlar bir ikki yil hech narsa qilmaydi sabr qilish kerak muzdayga o'rganganmiz to'g'ri lekin hozir damlay mamiz bo'lmay chunki muzday ichish tomog'iga og'ir immunitetni sinab tashlab yuboradi bu virus yuqtirish oson bo'ladi keyin
uyda ham ehtiyot choralarini ko'rish kerak, shamollatish uyni tez, isiriq tutatish, hojatlar boshqalarni tez tez xlorli har xil narsalar bor, o'shani bilan yuvish, idish tovonni alohida qilish, idish tovonni ovqat suzishdan oldin yo boshqadan oldin shaqillaganqanda bir chayib tashlash. Endi ko'nikish kerak bu narsa. Qo'lni yarim soat, bir soatda suvlab, suvni bosib bosib yuvish, asetik ishlatish, maska taqish va o'xshagan narsalar juda ham zarur. Bo'lmasa iloji yo'q. Lekin dori darmondan voz kechib yuboringlar. Dori darmon klinikasi boshlansa yetaklar, keyin aytaman nima dori ichishni. Bo'ldi bo'ldi akajon. Hech qanaqa interferon, balobatda sizda antibiotik o'zingizga chiqmaydi hech narsa. Boshqalarga ham yetkazmang, oshnog'onlarga ham yetkazmang. Har xil damlavotda, zanjabil damlavotda boshqa bo'lmaydi. Limon tushunaman, limon, chesnok, piyoz tushunaman, ovqatga qo'shib ozgina ozgina yaxshi narsa. Lekin har xil narsalarni boshingizdan qotirmanglar. O'ylamanglar, bu juda grippdan slabiy narsa bu koronavirus. To'g'ri, odamni o'zi qilib tashlayaptida. Ha, vohma. Vohma, quruq vohma. Vohma soldimi odamni, odamga vohma tushdimi bo'ldi, tamom. Tamom bo'ldi. Kimlarga joyi kerak ketyapti. Ha, kimlarga joyi kerak bu narsa shu osmon siyosat. Shuning uchun men o'ylashganim, grippda ham isitma chiqadi, tomoq og'riydi, to'g'rimi? Ha, ha. 39-40 temperatura bo'lib ketadi, tomoq og'riydi, yo'talasiz, qiynalasiz, lekin ishga borib kelib, maskani taqmasdan oyoqda o'tkazib yuboriladiganlar juda ko'p-ku. Men hozir 4 oy, 5 oy ichida, misol uchun, boringki hisob-kitobini qilmagan bo'lsa, 2-3 odam o'lgandir, 3-4 odam o'lgandir. Grippni sezonida, oddiy grippni sezonida o'sha kuzdan boshlab bahorgacha minglab odam o'lib ketadi, biz prosta bilmaymiz biz. Biz endi ichida yuramiz, biz bilamiz. Lekin sizlar bilmaysizlar u narsa, gripp oddiy narsa deb o'ylaysizlar. Chunki koronavirusdan o'lim foizi juda kam, prosta odamlar o'zgarishyapti. Erkaklarda ko'proq, chakish hisobiga, ichish hisobiga, noto'g'ri ovqatlanish hisobiga, rejim yo'q hisobiga, sport bilan shug'ullanmaydi, qorin qo'yaveradi. Dahshatga bor, shahr bor, tushunasizmi erkaklarda? Chakish va hokazo, va hokazo erkaklarda o'sha yaxshi mazza hayot hisobiga o'shanga hali bu to'lovga o'xshagan narsa qo'pol qo'yotgan. O'ylamanglar, koronavirus nomi koronavirus, vohma hammasi. Ana nima aytadiku, rahmatli Hojiboy vasvasagin deydiku. Shunaqa, okey. Ha, o'shanga o'xshagan narsada bekor ketmagan. Iloji bo'lsa yeb ichib dam olib rejimga tushib, ertalab kechqurun ozgina badan tarbiya qilib yurib, nafas mashqlari bor millionta. Google'ga kirsa chiqib keladi nafas mashqlarini bajarib. Ehtiyot qilib, karantin choralariga rioya qilib yuringlar. Xudo o'zini asraganini Xudo asraydi. Men bu rukuga ham ketayotganimda belim zirqirab ketyapti-da, aka, rukum sajdaga ham ketayotganimda nervlaringiz shamollatgansiz. Neflarni shamollatgansiz. Ibuklin keyin ichida anaqasi bor ibuklinlar. Nima bor? Ham paratsetamol bor, ham yana bitta sostav bor, ikkinchi neflarni og'rilarni bosadi. Ibuklin keyin ikki mahalla ertalab kechqurun ibuklin keyin mesni surib qolib ketadi. Kansenerda ehtiyot bo'linglar, kansener yaxshi narsa emas. Bo'ldi aka, ko'p terlaganim yaxshimi aka, yurib harakat bo'lib yo bu yoqqa qilib terlaganingiz yaxshi, terlaganingiz yaxshi, faqat ter bilan suyuqlik chiqib ketadi. Sadece o'rnini bosib yurish kerak. Shunaqa darajada suvni ichish kerak, hali bezgaz, mineralka bezgazni shunaqa darajada ichish kerak. Qo'pol bo'lsa ham sidini rangi suvniki bilan baravar bo'lib ketish kerak. Ha, hojatga kirib chiqdingiz, 200 gram suv ichib olish kerak, tushundingizmi? Yarim soat, bir soatdan keyin yana qistab turish kerak. Shularni qon tozalanib ketadi, immunitet ko'tariladi, qon suyuladi, qon aylanishi yaxshilanadi. Suvda katta gap. Faqat muzda odamda hali nafs yaxshi emasda, nafs o'zini ushlab tura olmaslik, sabr degan narsalar bor-ku. O'shanga ko'nikish kerakda, o'sha yaxshi emas. Sabr qilmasdan muzda ichib yuborish, hali ko'chadan kirib kelib konditsionerda yotib olish, konditsionerda tegida uxlab qolish, boshqa konditsioner yoqish kerak, kun issiq tushunaman, faqat 28 normal deydi.
28 o'sha kuzi mana shu chilla chiqqandan keyin o'sha sentyabr oktyabrlarni havosi 28. 26 ham bo'lmaydi kech paytga. Kunduzgi bo'ladi 26. 26 ham past, 27 chegara bo'lsa. Kunduzgi 27, kechasiga 28. Chunki kechasiga 27, 26 qo'yib qo'ysangiz sovib ketib qoladi. Ajin kechasiga 28 ga qo'yinglar, eng past ventilyatsiyasiga qo'yib, iloji bo'lsa bir nima to'sib qo'yish kerak. Odamlar hozir ko'pchilik konditsionerni tepadan tilafon qilib qo'yyapti. Yoqqa pastga urmaslik uchun, tepaga urish uchun qilib qo'yyapti. Shunaqa choralarni ko'p qo'yish kerak. Bo'ldi, bo'ldi akajon. Rahmat aka, ancha xotirjam bo'ldim siz bilan gaplashib. Hammaga kimga bo'lsa hammaga xudo uchun yetkazuvdi, hech qanaqa voqea joyi, hech qanaqa qo'rqinchli joyi. Absolyutno. Qo'rqqan zarbatlar bo'ldi. Rahmat akajon, xudo xolisi xursand qilaman akajon, rahmat, rozi bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling aka. Sog'.